bizni ko'tarishdir bu oliy maqsad. Bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansin asab. Biz bilan zoyi ketmaydi ishoning har soniya. Hamma dardingizga davo kulgu terapiya. Biz faqat kuldiramiz, kuldiramiz, kuldiramiz. Tashvishni so'ndiramiz, so'ndiramiz, so'ndiramiz. Yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz. Borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz. Bugun Navro'zi olam keldi. Navro'zga esa kuldirug'ga mehmonlar keldi. Assalomu alaykum. Amirjonning hamma gapiga qo'shilaman. Qani sizda bayramona shukuh. Navro'zi olam deb endi to'g'risi endi studiyadamiz yo'bizmi? Ha, to'g'ri studiya. Tog'da emasmiz-ku. To'g'ri, agar to'g'da bo'lganimizda. Assalomu alaykum, hurmatli aziz qadrdonlarimiz, bizani duogo'ylarimiz, ustozlarimiz, san'atkorlar, bizani har doim qo'llab-quvvatlaydigan muxlislarimiz, sevimli telekanalini ashaddiy muxlislari, teletomoshabinlar, sizlar bilan didor ko'rish turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Desangiz bo'lardi-ku. Bo'lardi. To'g'rimi? Lekin bular ham qarsak chalsa bo'lardi-ku shu joyda. Rahmat. Xo'p. Rahmat. Boringlarga shukr. Navro'z keldi. Keldi, keldi mana. Keldi Navro'z mana hozir. Fasllar kiyochagi. Mana bunda qarang, restoran. Voy. Bu dasturxona qarang. Dasturxon, anu dasturxon. Kesib qo'yishganini qarang mana buni bug'doy. A, bug'doymi bu? Pirojdiga o'xshaydi. Men Napoleon gullab ketibdi deb o'ylabman. To'g'ri. Yaxshi, zo'r. Bular prokat emasmi? Yo, yo, bizda o'zi shunaqa-da, chiroyli qilib yasatiladi, lekin teyish mumkin emas. Ha, teyish mumkin. O'sha tilsiz xunuk bo'lib qoladi. Ha, bemalol. Ko'rsatuvdan keyin bemalol. Lekin tegamaysiz ham-da bu. Hozir hamma ro'zayu. Ha, ana. Shuni bilib qo'yishgan-da bular. Ozginagina vaqt qoldi aka, og'iz ochishga. Keyin bemalol sizga ruxsat beramiz aka. Og'iz ochib yuraverasiz keyin. Mayli. Navro'z mana bahorda men eng xursand bo'ladigan tomonlarim juda ham bir bizda o'zimizga yarasha urf-odatlar bor. Bor, bor yo'q emas. Bahoriy taomlar tayyorlanadi mana ayollarimiz dalaga chiqqan, endi hozir ko'proq dalaga emas, bozorga borishyapti-ku. Albatta. Shu ko'kat, jag'jag'larni olib kelib, mazza qilib alay. Somsalarni. Ko'k chuchvara, ko'k somsa. Mator somsa, mador somsa, yana qanaqa deyiladi u? Karbirator somsa ham deyishadi. Karbirator somsa ham bor. Yurakni quvvati deyishadi ko'k. Hozir endi u soqol somsa hozir yil davomida bo'yapti. Bor, bor, yil davomida ham qilishyapti. Parnida ham ekib, hozir u ko'katchilarni ham yaxshi-da mana. Ishi yaxshi, ko'rsating. Qarang, ayollar qo'li nimaga borsa, ko'kka borib taqalaveradi, ko'k ochib ketaveradi. Mana shunaqa narsalari bor-da o'zi. Sumalaylar, halimlar. Sumalay, voy ayollarimiz. Shu urf-odat hali ham qolmabdi-da, sumalay pishgandan keyin qozondan borib so'rashadi-yu, nimalardir o'zligicha. Lekin sumalayda nimadir ko'rishadi, chunki sababi bor-da. Ertalabgacha uxlamagan odam aniq sumalayda nimadir ko'radi. Ko'radi. Qanot ko'rdim, qanot. Chunki ertalabgacha uxlamagan, xulasanglar sizni ko'rmaysizlar o'tda. U ham mayli, u ham yetmagan. O'zi xitoycha yozuvga o'xshaydi, arabcha yozuv. O'zi xitoychaga o'xshaydi, mana bunaqa yorilyapti o'zida. Agar sumalay tilga kirganda u ham ko'laydigan ayol ani. Mah niyat ko'la deydi. Sumalayga niyat ko'lamaydi-ku, to'g'risi. Sumalayni toshchi toshi. Toshi. Men qaytibdi imtihonga, onam rahmatli toshini olib borsang 5 baho olasan imtihondan deganlar. Sababi bor. Sinfda qolib ketdi deganmi? Yo'q, yo'q. Toshini olib maktabga borsang 5 baho olasan deydi, bekorga emas. Domla senga qarab turdi. Endi 2 qo'ysa tosh bilan. Yo, esimdami shu? Ha, ha. O'zi nimaga solinadi o'zi tosh? Tosh nimaga solinadi? Tosh kuymaslik uchun menimcha. Kuymaslik uchun. Teg olmaslik uchun bo'lsa kerak. Qarimcha o'shani shaqillashi ham yoqsa kerak. Kimgadir? Uyquni o'chiradi. Botir aka degan qo'shimiz bo'lardi. Piyon har kuni oladigan.
Hamma botirlar ham bunaqa emas. Voy, kenemlar chiqib turib, haligini endi rostdan deb o'ylabdilar. Sumalaydan so'rasam bo'ladi deb o'ylabdilar endi. Yerim uyga ichib kelmasin, yerim uyga ichib kelmasin deb ko'lab. Ha. O'sha kuni botir aka ichib uyga kelmadilar-ku. Boshqa xuddi shunaqa holat ham bor. Yo'q. Ha, bir ayol eri biznesmen ekan, endi biznesmenlar bilasizlar o'zi. U ham shunaqa niyat qilibdi-da endi. Ha. Ko'lab turdi. Voy, yerim vaqtli kelsin. Erdim vahli kesin, ser talep saharda vahli kepti. Navruzda iki taom pişirildi, sumalak bilan halim. Lekin halimi, sumalakni tarixini hammamiz bilamiz, halimi tarixini ko'pchilik bilmaydi. Halim o'zini nomi bilan halim, og'ir, bosuv, sovuluvdi, uni yegandan keyin so'lay oqib. Yo'q, bor ekan uni ham tarixi. Bor ekanmi? O'sha Surxondaryo, Qashqadaryodan boshlangan ekan. Çünkü Qashqadaryodagilar sumalakka go'sh qo'shib boshlashgan ekan. Ertasiga qarasa halim bo'lib qoldi. Bu endi halim erkaklarning taomi. Bunga ham bug'doy bilan qilinadi. Hazillashmang. Sumalak ham bug'doy bilan qilinadi. Endi uning kelovini o'ziga yarasha yo'nalishi, o'ziga yarasha tayyorlanishi bor. Haqiqatda Sayrop ham aytganlaridek, boysunni sumalakka boshqacha qilinadi. Boshqacha? Ha, boshqacha, umuman boshqacha qilinadi. O'shaning ichi o'ziga yarasha o'zini bir o'zgacha ta'mi bor. To'g'rimi opa? Ta'mi shokoladga o'xshab ketadi. Shokoladga o'xshab ketadi. Boysunni sumalagini keyin olib 2 oy, 3 oy saqlasangiz ham bo'ladi. Turaveradi u. Sayyor opa, o'sha bu ijodni siz folklordan boshlagansiz. Undan xabarimiz bor. Sumalak to'risida qo'shuv bir marta bo'lsa ham aytganmisiz? Ha. Mana misol uchun oxiratlar obod bo'lsin, husnida xoliq sumalakdan tosh topdim. Yalla, sumalak, sumalak, sumalak so'zing ona. Mana shu ikkita undan tashqari yana guruhimiz bo'lardi. Navroz kelib anjimlay jahon nozlanan. O'shanda ham qaynar sumalak degan joyi bor. Bor edi, bor edi. Hamma temada qo'shiq aytgan ekanman, lekin sumalak to'g'risida qo'shiq aytmagan ekanman. Shuni o'ylab ko'rishim kerak ekan. Albatta. Ali meni ko'rganda ko'pchilik lolacha nima deydi? Qo'shig'im qo'shiq. Ali unaqa bunaqa deb binafsha deb ana qilishadi, lekin xudo xolasa mana hozir shu urildi miyamga sumalak haqida xudo xolasa keyin ko'rsatuvlar. Keyingi yil bahorda albatta sumalak haqida qo'shiq aytaman inshaalloh. Mana kuldirgup ko'rsatuv qanaqa zo'r ko'rsatuvdi. Mana ijodga ham azgina bo'lsa ham turtki berilyapti. Va'dalar olinadi. Biz ham xursand bo'lardik Nargizdan ham. Halim to'g'risida qo'shiq eshitsak agar iloji bo'lsa. Yo'q, haldan halim deyapsizlar. Men yemaganman ham-da, uni taniyman lekin. Mazasini bilmayman. Qanaqa mazasini bilmayman shu yerda. Oldin baraka topkor. Sumalak haqida aytaylik. Saidova ham ko'k Jiguli biror marta minib ko'rmagan. Lekin aytdi-ku. Uni yeyish shart emas. Bo'ldi, sizlarning gapingizlar inobatga olinadi. Bahoriy aytish kerak ekan qo'shiqlar. Keyingi yilda men sumalak haqida, siz halim haqida. Halim haqida, qarang. Afzal Husanov bilan duetimiz ichida shunaqa qo'shiq bor. Ko'klamoyim ko'klikkina, jilg'alari sho'xlikkina, desalaman sumalakni qiqirlatganay, qo'ralari cho'g'likkina, buncha go'zal bog'larimay, shu shodon chog'larimay. Xuddi to'nlarda aytadigan qasr ashulamiz. Uchinchi sumalak haqidagi ashulani ham eshitdik, o'zsemasinglar, sog' bo'linglar. Endi tor doirada endi ko'rsatuvni olib bormaylikda endi. Sumalak bilan halimda o'ralashib qoldik biz. To'g'ri aytasiz. Bahorda turgandan keyin men choponlar nimaga kiydik? Ha, choponlar. Mana bu yil buyilamas o'zi umuman o'zi yurtboshimiz askiya qiziqchilik san'atiga juda ham bir katta e'tibor qaratdi. Imkoniyat yaratib beryaptilar hozir. O'sha askiyalar bo'lib turish kerak. Mana G'ulomjon shu yerda jigarim bilan. Baraka topsinlar. Shuhrat aka ustoz shu yerda, Ulug'bek shu yerda, Botir Imomxo'jayev shu yerda. Ustoz shu yerda. Payrovlar qilmaymizmi? Qo'shiq payrov. Qani o'xshamikan? Qani? Ko'te bizni tomonga. Qo'shuvlarni o'ylab turinglar, qo'shuvlarni. Hey! Bahorlar muborak, bahorlar. Ye, uchga bo'linib qoldik. To'ylar muborak. Botir aka. Men kecha aylanib yursam, qaram chiroyli havo bo'pti. Zoparkka boruvdim-da. Ha. Sizni ham ko'rdim o'sha yerda. Mana. Ha. Yashing. Bir maymunni bolasini oldida turib, bir qo'shiq aytib yuboribsiz. Men quchoqlab olay. Boshqa qiladigan ishim yo'q ekan. Hayron bo'ldim-da. Nima qo'shiq aytdim? Nima qo'shiq aytdingiz? Bolaligim seni sog'indim dedi. Yo'q, boy. G'ulomjon. Alabbay. O'sha
zaparkda men ham sizni ko'rdim-da. Endi nima qilayotgan ekanman? Fil bor-ku? Aha. Filga qarab. Ha. Qo'shiq aytayotgan ekansiz. Nima deb aytayotgan ekanman? Sen bo'lmasang boshqasi deb. Ya o'zi, kim o'sha Botir aka? Maymunni onasini quchoqlab qo'shiq aytib qoldingiz bir payt. Onajoning rozi qildi. Birinchi muhabbatim deb. Lekin men bitta narsani aytib qo'yay. Ha. Ulug'bek ichish tashlash kerak. Ha, nega? Ya ichib olib, kenguruni qapasini oldiga borib olib, o'sha zaparkda ayb sendami, ayb mendami? U Ulug'bek Ulug'bek ichsa ichtim emas. Ma'murjon ichmasin. Ma'mur ichib olib uyiga kirib, ana qishloqdagi qarindoshining uyiga borib, xashet ichida yotibdi. Ha. G'o'zapa anaqalar o'tinlar ichida yotibdi bechara. Ko'zini ochsa kuchuk yotgan ekan, yonimda yotadi. Buni tekanmi? Zapark debdi, kelayotgan oldida ko'rdim. Ha. Bir qanaqadir jungli hayvon. Qanaqa hayvonaga Shuhrat aka, bu qanaqa hayvon desam, birinchi muhabbatim deydilar. Atirshot aka meni ichganimni aytyaptilar, o'z ichganingizcha aka. Ichib olib. Ha. Borib, o'zimizni milliy hayvon, sigirni quchoqlab olib. Milliy. Sigir bizani milliy hayvon aka. Milliy hayvon biz uchun. Milliy hayvonni quchoqlab olib, odam bo'lib keldik, odam bo'laylik deganingiz bo'lingmi? Shuhrat aka, meni ichishimni yomon dedilar. Lekin o'zlarini ichganini ko'rib, men ham hayron qoldim. Ha, begemotni oldiga borib olib bitta bo'lsa zo'r bo'lsin deb. Ey Botir aka. O'sha zaparkda aylanib. Bu kishini meni ko'ribsan-a? Ha, qo'rqgan ekanman. Zaparkda o'tgan ekanmanmi? Aylanib yuribsiz-da. Ha. Kim boyaga beqasam bo'yalgan eshak bor, oti nima edi? Zebra. O'sha zebrani bir minib keldingiz-da, aylanib kelib nima dedingiz, bilasizmi? Ha. İnamarka barib İnamarkada deydi. Voy, repertuarlari. Syomkadan oldi. Oy, urgilsin. Bu bir zakami repertuar. G'ulomni o'zi, g'ulomni o'zi shimpanzeni kletkasini oldiga borib, aytgan ashulasini eshitdinglarmi? Nima debdi? Uyat bo'lmas, ishdan kiymay yursa ham. Kim? Syomkadan oldim. Dilshod, Dilshod. G'ulomni qo'lida yetalab yuribdi. O'rtada. Qo'y, var nima qilasan desam, ko'k jiguli. O'zi shu g'ulom aka hayvonlarga bir yaxshi bir e'tibor berishni yaxshi ko'radilar. O'ynatadilar, hayvonlarni erkalab boqadilar. Kecha ko'rib qoldim, bir kichkina maymunchani oldiga kelib, bu maymun pulni qattan bilsin, pul qistirib, o'ynasin, o'ynasin dedilar. O'sha maymunni kiyimini ko'rmabsan. Qip qizil ekan. G'ulom unga qarab, qizil ko'ylagi seniki emas. Ha, g'ulom! Baraka topsin. G'ulom! Ey, g'ulomjon, oshiq bo'ptilar. Oshiq bo'ptilar. Qarasalar xat kelibdi zaparkdan. Qo'shiq kuylayaptilar. Sendan bo'mbo'sh varoq keldi qo'shiq. Yo'q. Hayvonot bog'ida har xil joylar bor. Ilonlarning qafasini oldi g'ulom akamni ko'rdim. Ha. Endi bilasizlar, o'tda qo'lga o'rgatilgan ilon ham bor. Ha. Bo'yniga qo'yib olib rasmga tushish ham mumkin, to'g'rimi? G'ulom akam bitta sab sariq chiroyli ilonni bo'ynilariga qo'yib olib, nima deydilar? Yur muhabbat, ketdik bu yerdan. Kecha trassada shu 150 ga qo'yib haydab o'tib ketding. Ha, juda ko'p radarlarga qaramasdan. Aha. Shuni gay to'xtatsa, borib nima deb qo'shiq aytib yubording, bilasanmi? Nima deydi? Meni dadam kapitan deydi. G'ulomjon! G'ulomjon, kelinglar, mavzuni ozgina o'zgartiramiz, topolmay qolyapsizlar. Siz o'xshatdingiz. Yo'q, topolmay qolyapsizlar. Juda yaxshi ketyapti. Siz qidiryapsiz, nimaga o'xshatdingiz usta? Ey, o'sha meni dadam kapitan deganda Shuhrat akam orqasidan ashula aytayotgandi-yu. Nima deb? Bir qarab qo'ying bizga, leytenant. Ey, baribir o'xshatdim, baribir o'xshatdim. Kimni o'xshatdim? Meni o'xshatdim. G'ulomjon, sizni eski arabaga o'xshatdim. Voy, voy, voy. O'sha araba bo'lsa. Arabaga o'xshasin-da. Araba bo'lsam nima qilardingiz? G'ildiraklari zanglab ketgan, g'ichir-g'uchir eski arabaga o'xshatdim. O'sha antikvar araba bo'lsam nima qilardingiz? Mahallaga olib chiqib qo'yib, bolalarga yetartirardim, g'ichir-g'ichir.
Turadagi malam sizni o'xshatdim. O nimaga o'xshatdingiz? Ya, o'xshamas ekansiz. Gulamcığa siz okşattı ikkalamız. İki kişi grupavoy okşattı. Grupavoy ha. Mamır bilen. Optum okşattı. Optum okşattı. Nemege okşattı? Eski. Çırk gitken gilemge. Vah vah vah. Gilem bozsam ne makalardı? Kuşun yavrum çıkıp nasıl kokardık. Ben iki kere izleyem okşattım. Bize tamamladık siz okşatçısınız. Bitti izle. Ola ismi Ahmet farkı gaytama. Bitti izle balta gibi bitti izle teşe gibi okşattım. Umre izle abi. Bana gitti abi. Her şey böyle. Balta bitti abi teşe bu senin mi akıllı? Mehnet geç öyle. Mehnet geç. Aldı ilanı kaka yedigen, aldı arka ilanı çöp yedigen kukaya abi. Ya. Batırcan. La bey. Ben sizi okşattım. Ne şey? Kaaatte samovar gel. Rahmet. Samovar bu samını akıllar. Cümleyiz açıp ver. Ben Batırcan'ı Amber'ye okşattım. O? Kesinge? Amber'ye. Mamır'ye. Amber'ye. Amber'ye. He. Amber'ye. Amber bu sonu bakılardınız. Amber kısattı. Ben hamileyle okşattım. Hey! Hamileyle okşattım. Demek ki okşattınız. Hamileyle okşattım. Yapıyor. Bu zilege. Ha. Böyle. Lekin baribir bu aski sanatini baribir vodiyda o'zini qirollari bor. Chilida o'zingizlar ham bilib turdinglarmi, ajralib turdim. O'z mashaqa quyulib kelganda o'zim to'xtata olmaymanda ustoz. Jalat bo'lib turganingiz bilinib turdi Dilshod aka. Yo, mana qo'shiq payroli bo'ldi, to'g'rimi? Bo'ldi. Haqiqiy qo'shiqqa nima aytsin? Oo, bu gapni ustozimiz Sayyora opam Qoziyeva o'ynanib ketdingizlar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. O'ynanib ketdi. Qani qarsak? Qarsaklar. Qarsak qarman opamlarga. Mana hozir haqiqiy qo'shuv payroni hozir eshitasizlar endi. Sahnamizda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sayyora xonim Qoziyeva. Qarsaklar. Kızları qaro, qoshlari qaro, aka ajon. Har bir qarashing dardimga davo, dardimga davo, aka ajon. Qoshlari qaro, kızları qaro, qoshlari qaro, aka ajon. Har bir qarashing dardimga davo, dardimga davo, aka ajon. Qo'shig'im qo'shiq, tomog'im teshik, kulchanon bersang aytaman qo'shiq. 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 Qoshlarimda o'smay iz bor, tunday qaro ketmaydi. Menda kim yomon ko'z bor, ko'ngil yaro bitmaydi. Qoshlarimda o'smay iz bor, tunday qaro ketmaydi. Menda kim yomon ko'z bor, ko'ngil yaro bitmaydi. Qo'shig'im qo'shiq, tomog'im teshik, kulchanon bersang aytaman qo'shiq. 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 Bozorga borib
canan alıp mizinge beraman aytasan koşar koşarın koşar tamamın teşek kul canan beraman aytasan koşar mana senge yana kul canan endi gelip bir aytasan koşar koşarın koşar tamamın teşek kul canan desen aytaman koşar koşarın koşar tamamın teşek kul canan desen aytaman koşar Sayara Hanım Qoziyeva. Endi sizni to'yga yetkala bitta savat nonimiz, kulchamiz bor. Opa qo'shiq aytib bering. Boringizga shukr. Bayram muborak bo'lsin opa. Bayram muborak. Sizlar. Yo'ni sog' bo'lsin. Kuldirgup ko'rsatuvida shu qistir-qistirni ham yo'lga qo'ysak nima deysiz? Ho'o, yo'qolib ketayotgan bitta urf-odatlarimizdan bittasi hisoblanadi. Yo'qolib ketayotgan urf-odatlarimizdan bittasi o'shaning uchun hozir boshlovchilardan boshlasak, kelinglar, hozir bir repetitsiya qilsak, nima deysizlar? Qistir qistirdan. Iloji yo'q-a? Iloji yo'q. Yangisidan bor. Bo'lmasam hozir Tolib dodamdan boshlaymiz. Qistir qistirni. Albatta, ustozimiz. Yangisidan bor. Sahifamizni ochamiz-da. Sahnamizga Tolibjon dodam, Hojiyev chaqiramiz. Marhamat. Keling do. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kuldirgup sahnasida men qoyil qoladigan narsam kimdir o'zini bir qanaqadir nomerini tayinlab keladi. Kimdir qanaqadir latifa etadi. Lekin ustoz Tolib dodamlarda faqat bo'lgan voqealar bo'ladi. Ana, maza qilib tinglanglar. Hayotda bo'lgan voqea, ko'zlari bilan ko'rganlari, ustozlar bilan bo'lgan hangomalar. Rahmat. Aynanib ketdik. Tashakkur. Tashakkur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voqea o'zini ham aytib bera olmading dedim. Yo'q, hozir aytasana. Men bundan keyin mana shunga tayyorgarlik ko'ryapmiz, chiqib ta'zim qilib ketadigan qilishar. Umringiz sog' bo'lsin. Rahmat, rahmat. Rahmat, bo'yingdan aylanay, bo'yingdan aylanay. Ha, qarang. Navruz shunday ajoyib faslda sevib, seviladigan butun bir tabiat bilan birga insonni ham his tuyg'ulari uyg'onadigan go'zal fasl. Ayniqsa jiyda gullaganda Botirjon. Uni hidi mast qiladi-ku. O'sha mast qilganda mast bo'lib qo'ya qolar ekan-da endi. O'sha ayollar ham, qizlar ham jabr boshqacha bo'lar ekan, qarashlari boshqacha, yigitlar ham jo'xshiyor tortib, mana bahor keldi, bahor keldi. Iloyo, ana shu bahorlar kelib butun vujudimizni uyg'otaversin. Bir yigit bir qiz bilan uchrashuvga chiqadigan ekan. Yugurib kelib qarang. Butun boshli qishloqda bitta yigitda soat bor ekan. Qolgan hamma soatlarga dam berilgan. O'shani oldiga kelibdi kech qolmay deb, "Uka jonim, soat necha bo'ldi? Aytib yuboring" desa, u ham bunday qarab 15 minut o'tdi debdi. "Nechidan o'tdi?" desa, "O'zi o'tdi" debdi. Soat degan bir narsani ustidan o'tadi-yu. 2dan o'tdimi, 3dan o'tdimi, nechidan o'tdi desa, "Uka, meni boshimni qotirmang. Soat so'radingiz, 15 minut o'tdi, 15 minut o'tdi" dedim. "Agar mana shunaqa laqqilab turadigan bo'lsangiz, 16 minut o'tib qolishi mumkin. Boring, boring" desa, "Hali bir marta sizdan soat so'radim. Shumi oqibat" deb soat taqqan yigitni ushlab turib, tarsilatib torta boshlasa, u bechora gapirganiga pushaymon bo'lib baqirayotgan bo'lsa, "Urma meni, urma meni, qo'ling sinsin sani, urma. 15 minut o'tdi, 15 minut o'tdi" dedim. "Soatim strelkasi bitta bo'lsa, men nima qilay?" Qarang, kichkina strelka tushib ketib, kattasi aylanib yurgan ekan. Ana endi o'sha muhabbatga mubtalo bo'lgan men bo'laman. Bizani davrimizda sevgi boshqacha bo'lgan. Hozir sevgilar ham onlayn bo'lib ketyapti, aylanib ketay. Ha, mana mana bunday dumaloqchasi chiqadi-ku bunday qarab. "Jonim, nimaga boring? Jonim, nimaga nisa? Jonim, nimaga nisa?" Ana sevgi bo'lyapti. Bizga to borib, uzoqdan bo'lsa ham bir narsa ko'rmaguncha kechqurun uxlayolmasdik. Dadam aytardi, "Nimaga uxlamayapsan?" desa, "Siz mazaq qilib uxlayavering, biz keyin uxlaymiz" derdik. O'zimiz bilardik nimaga uxlamayotganimizni. Ana endi qarang, ana endi qarang. Shunday men bir velikda kelardim, qo'shni qishloqdagi bir qizni yaxshi ko'rganman endi. Darvozasi bor. Shuni darvozasini oldiga kelsam, eski velosipedim buzilib qolaverardi. Men uni oyog'ini osmondan qilib bir narsalar bilan burayotgan, tovlayotgan, tortayotgan bo'lardim. Uni dadasi sezib qolibdi-da, bir kun bir ikki qo'l yelkamga tushib, bunday qarasam, haligini dadi, "Assalomu alaykum amaki" dedi. "Va alaykum assalom, nima qilyapsan?" "Velosipedim buzilib qoldi shuni. Shu oxirgi paytda tez-tez buzilyapti shu yerda. Nima bo'ldi o'zi?"
Ben de bilmedim ama ki ben şiddetle şu arıktan, sadece 10 kuruş 10 kuruş ayı varırken şu uçsam şu buradan ayağı galatı bu kalı yaptı. Ayağı galatı böyle yaptı. Bu mesela şu yerde bir maşına böyle tuzete degen ustakhanı açmıyorsan mı dese? Şimdi kısa buladı mı dese? Okey, vaktin bu arada çekin sür bir yerden dedi. Çekin sür, hemen yakışı buladı dedi. Karen, şundayım, vurmadı bir çare. O bilip durup da yani velosipedim ne kadar buzul yetkenini. Ben şimdi karasam, şimdi bir kucak otunu alıp bir yakıp oturdu. Bir martta gördüm. Ana indi uklaşka Huda imkan verdi. Gördünüz mü? Ana o şey muhabbet buna ben uyuya karab, şundak geldim de katıp ukladım dedim miyem kutmadım. Ana indi karayın, Muhammed Ali halk şairi yazı yaptı. Bulbul çamanlarda eylese nava, oğlan babasından sureydi nukul. Avazı yakşı gün nemege baba, fakat bahar çağı seyreydi bulbul, çalkular. Bilersen bir günü uyduk bulgende başınge düşer bir güman. Ama bulbul zorluğu çakçak kılgende oğlan babasını tınçitmez yine. Bilip al deydi çal, bulbul hem yar deyip, keçeler çerçemeyi seyrep çıkarmazdı. Yarige yetişkeç teşvişi artıp şörlikini seyreşke vaktiyem kalmazdı. Hey! Ustozlarimiz baribir mana baraka toping. Shuhrat akam mi ko'rsam, Tolib akam mi ko'rsam, Botir, mana shu ustozlarni ko'rsam men xursand bo'laman mana Sayyor opam. O'zingizga yasha fayzingiz, o'zingizga yasha nuringiz bor. Albatta. Nur. Lekin mana shu o'zbek deganda o'zbek tilini o'ta mukammallashtirgan ruslar ham bor. Shunaqa ruslar bor, shunaqa toza gapiradi. O'shalardan bittasini bugun kuldirib ke bizni chaqirganmiz. Ofarin. Ismi shariflari Mikhail. Mikhail. Biz qisqartirib Misha deymiz. Chiroyli qarsagilar bilan mana shu Mikhailni chaqirsak, mana bugun kuldirib ham bir o'zgacha bir chiroyli bo'lsa-da. Qara. Marhamat, chiroyli qilib, ha? Kereya. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Duo qo'yinglar, yaxshimi? Amaqim yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Rahmat, rahmat. Hammangizga Misha chiqdi kuldirgup. Rahmat, rahmat. Hammangizga bayramlar muborak bo'lsin. Ismim Misha. G'irt O'zbek mahallasida tug'ilib, o'zbeklar orasida katta bo'lganman. Shu darajada o'zbeklashib ketganmanki, hamma ruslar kolbasa yesa men qazi yeganman. Hamma ruslar borsh ichsa men qaynatma sho'rva ichganman. Hamma ruslar buxanka yesa men yapkan non yeganman. E uni ustiga hamma o'zbek qizlari meni yaxshi ko'radi, menga gapiradi, men bilan yaqindan tanishgisi keladi. Endi chiroyim gammi deb o'ylasam, yo'q, rus tilini darsini qildirar ekan. O'zim o'qiyman. Kecha sessiya bo'ldi. Ona tili adabiyotdan 5 oldim. O'zimni rus tilimdan 3 oldim. Sababi rus tilida aksentni gapirishni boshlaman. Aksentni bilasizlar, shiva deydi kuz, shunaqa shivada gapiraman. Uning ustiga hamma mendan so'raydi, o'zi Misha sani millating kim deydi. Man aytaman, anaqa 50 50 anu. Nima desa bo'ladi anaqa. Sizlarda kichkina mashina bor-ku o'zbeklarda, nima edi? Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q. Yana Metis ham hamma so'raydi, onang o'ris, otang o'zbekmi deb. Yo'q, qo'shnim o'zbek. Otam armenin. Oy. O'zbeklar orasida katta bo'lganman-ku. Xullas, men shu mana shu yerda kelib o'zbeklarni tabriklayotganimdan juda ham xursandman. Kelasi haftaga o'tinglar mahallaga bir piyola choy, sumalak qilamiz, birga o'tiramiz. Hammaga rahmat, sizlar bilan Misha jon, o'zbek mahallasi balasi. Salomat bo'linglar. Misha Ramazon etib kalta yedim dedi-yu. Ha. Ramazon etib. Ha. Kalta yedim dedi-yu. Ha. Sizam kimiki borgan? Kimiki? Valijon akamki. Men shu Valijon akani ham taniyman. Ha. Ularni mahallaga rais-ku. Men yo'llarda ma'naviyat ma'rifat bo'yicha zamman. Oo. Zammisiz? Zammman. Baraka topgan. Sog' bo'linglar. Bayramlar muborak bo'lsin.
Sahnamızga dinamikanı çakıramız. Şurat Aka Dinamovich. Assalomu aleyküm. Ustoz maza qildik, umringiz uzoq bo'lsin. Nima sop qo'ygansizlar? Hammalarni bahor bayrami bilan tabriklayman. Yetkizganiga o'tgan yil ham qaranglar, Navro'zda bir-birimizni tabriklagandik. Men voqea deganda boya Dilshodbek bir narsa esimga tushib ketdi. Bir kuchik boquvdim-da. Adasi Alabay, onasi Afsharka ekan. Kattaligi mendan sal kattaroq. Shunaqa bir kichik qafas qildirdim. Odamlarni ishlab olmasin deb qafasga qamab, hamma yoqda boqib, ana kichik juda ham katta ekan. O'tiradi. Shu kichikning orqa tomonida eski gaz balon bor edi. Iyulda issiqda ana gaz balon endi tutib issiq quyoshni kuchi bilan Küçüğü bir haber, kafeste oturup, bülbülle sayırıp, kuşlar sayırıp, adli mahalle, mahalle ötkü diye yaptı, maşinalı. Cimcid, gaz balon geçerek, bat, dedken eken, küçük, kafeste içinde vibrasyon yapıp gitti. Şunaki atılırken o gaz balon, bırağ, etti küçüğü geçerek, Kaç hayvanlı geçten çıkıp oldu küçüğüydü. Tıkça durup kapas düşü yapıp durup küçüğü. Bak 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 bak. Be. Yok edip durup da hani küçüğüydü. Rostancı, hayvanlıçı Tommy keterken. Ötken de sen avazını kılıçlı başına vardı küçük. Katı, kaymak dese. Öv, öv. Galat bo'lib qoldi da shu aylanib kesindi bechalani qafasdan shunday chiqarsam kuchi qanaqa yuguradi to'g'ri yuguradimi yon bosh yuguradigan bo'lib qoldi nerv bir tomonga tortganda Galat bo'lib qolganda kuchi o'tiradi kuchi o'tirganini ko'rganmiz kuchi mana qanaqa qilib o'tirib oldi deb Unaqa qilmaydi-yu kichik. O'g'ri kelsa ham ishi yo'q. Eshik tagiga kim keldi ishi yo'q. Qato qaymoq. Hamma yoqda ovozini o'xshatadi. Shuni bo'lmay qoldi kichikdi. Oldimdan shunaqa yugurib o'tadi bechara. Hech qachon o'ynamagan ekan uni ko'chaga qo'yib yuborsam Yon bosh faqat. İlacı bo'lmadi. Küçüydü bozorga olib chiqib sotib yuboraman deb. Endi bozorga olib chiqdim, tinmaydi. O'zini kichkina kichik shirin kichichaman deb o'ylayapti. Katta. Mana shunaqa da endi iloji yo'q. Bozorda turishni iloji yo'q. Küçük bilan. Olaman deb bittasi keldi. Bitta telefon beraman deb pulini beraman. Hech pulga berasizmi? Shunaqa dedim. Telefon qanaqa beringchi deb Telefonga qarab, qanaqa telefonligini ko'rib tursak, kichik ham qarab turgan ekan. Qisqasi bir narsa qilib qutuldim. Xudo saqlasin, hayvonni tomi ketib qolishidan. Darvozani taqillatib, Shurat aka! Ey Shurat aka! Desa, it ochibdi eshigini. Ne baqirasan debdi. Voy itga bir otdi. O'zidan ketib qolib 15 minutdagi o'ziga hali it keltiribdi suvni sepib. Hey, o'zing kel ukam, ey desa. Men qarang, it sen gapirasanmi? Sen itlarga o'sha vovullamaysanmi desa. Endi vovullab sen qo'rqitib yubormaydi dedim debdi. Botir Imomxo'jayev, Nargis, sizlarni men sahnamiz to'riga chaqirsam, maylimi? Marhamat, Botir Imomxo'jayev va Nargizaxon qarshisiga. Hozir sizlarni qanchalik San'atkorlarimizdan tanishingiz lozim bilib olamiz. Bizi kursdoshimiz fursatdan foydalanib tanishtirib qo'ydi. O'ting. Kursdoshmisizlar sizlar? Ha, siz ham. Ha. Ma'mur oldinroq o'qigan bizdan. Hozir sizlar bir-biringizga umuman hazil qilmaysizlar. Bor yo'g'i sizlar bilan hozir bizi surda karaoke degan shartimiz bor, sizlarga tanish. Mana shu shartimizni ikkala o'yinlar bilan o'ynamoqchimiz. Maylimi? Bo'ladi. Sizga kerak Botir mikrofon. Savollar berasiz ko'proq. O'zimizdanmi, chet ellikmi, ayolmi, erkakmi? Ha, kimligini bulingiz tushuntiring. Ha, yo'q. Siz savol orqali
kimligini topishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, ketdimi? Balki o'chgan edim yodingdan. Ha. Shirin xayolingni buzdim. Tashqari. Yo, mo'ylovi yo'q, erkak kishi. Erkak kishi eshitmaydi. Abdulla Qurbonov. Dilshod Rahmonov. O'g'il bola, to'g'rimi? O'g'il bola. Bo'y pastmi? Ilhom Farmonov. Juda soz. Ikkinchi qo'shiq, marhamat. Ayol kishi. Erkak kishi. Erkak kishimi? Boksyormu? Hasılı. Hasılı on terkiydi. İrkeyi. Yette. Üçüncü koşu. Uzumuzdan. Ayol kişi. Ayol kişi. Ayol mu? Erkek kişi mi? Erkek kişi de koyduydu mu? Ayol kişi mi? Ayol. Erkek kişi. Kaşık oynaydı mı? Hazır. Kaç mı? Koçak barı. Gül. Badan. Gül badan. Gül badan. Gül badan. Gül badan. Aaaa! Anıkı! Gül badanı! Gül badanı sarvidoz! Hoca ekber! Ayol kişi değildi? Yok. Uygur çarakçı kursatı ondan sonra. Boğazı. Ben bir koyu dedik ya. Boğazı ben bana. Uygur çarakçı kursattım sen. Uygur çarakçı. Kara raksın mı dedim? Hoca ekber, bana kara. Valla boyum. İlk kişi, çocuğu uzun değil mi? İnsan mı? Hop senge ben Uygur çarakçı kursattım. Devam ettiremiz. Dörtüncü koşuk. Merhamet. Gitti. Ayol, ayol. He, he. Hadi. He, he. He. Say ona kozine. Hatta bildi. Kahahe bildi he. Hayırdan bildi he. Ben yakışı uçak veriyorum. Bana kadar başka yok mu? Başka yok. Hasılı, kızıl roman. Sayara pahalı. Sayara pahalı. Başka ayol kişi. Sultan'da ben tanımıyorum ben. Bana yani yapımı bitti ispatı de Batır. Nabire ginem, nabire ginem. Ha? Bolam neyin bolası? Takoyu et ottuladı de. Hemen ozu prodüsörlük otkençe. Asalı kızım, şeker kız, bitti, dödödüp koyayım. Dödödüp! Lakin bana şu koşuk, ben sizge etsem. 40 milyon prosmotörü aldı hazır ki vakti. Şerzo canlı yapıp... Kaleş de oladı de! Kaleş de oladı dedi. İnternet... Allah dolar. Zor. Kariyamız alam dolar. Ahirge koşuk, yani beşincisi. Merhaba. Müzik koy değil. Soy boyu da... Har kuni degi Saldat O'g'il bola Toshkent Toshkent Toshkentli Yorqin Xo'ja Choy Samanda Yo'q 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 Bo'yi baland Bo'yi baland Ruslan Sharipov Ha bo'ldi Ma qara Mani o'rtog'i bu DJ Pilgrim Ya geldi. Bu da geçiyor. DJ Zoru, yaş. Yer rahmet. Nergiz abi, bir dakika yine. Endi top, Nergiz. Yine konularım içime yiyin, hop. Endi top. Endi top. Bir rinçi koşup, gitti. Ölge mi? Ey, oze. Yakında mı? Yakında ötken hanında mı? Ey, oze. Uşağını açılasını etki ya.
o'tganlar shulasini aytgan. O'lganlar haqida shuni aytgan. O'lmagan. Yo'q, yo'q. Aha. Torchaladi. Yo'q, uni. Endi shuni bora shuni. Ha. O'tgan. O'lganlar haqida qo'shiq aytgan. Ha, o'lganlar haqida qo'shiq aytadi. Yo'q. Kim ekan u? Nimaga jinni qilsan? Mana qara. Ey, qara. Xo'p. Ayol shukrat aka dedi. Aha. Ayol. Go'zal qizlar. Lekin it o'tgan qo'shig'ini egasi o'tgan. Ha, qo'shig'ini egasi o'lganmi? Ha. Ayol kishi aytyaptimi? O'sha odamni qo'shig'ini aytyaptimi? Mana aytmayapsan, ha? Mana mana aytyapsanmi? Nargiz, Nargiz aytasan. Ko'pchilik aytgan lekin boshqa qo'shiqlar ham bor-da. Men qarab turibsan, topdimmi? Bo'l. O'xshatdim. Xafa bo'lib qolyapti. Men xafasan? Komandamizmi? Yo'q, qo'y. Mazza qil. Bir ikkita tepang. Mani qo'yib deylam, rahmat. O! Sotmaylar, sotmaylar. Sotmaylar. Qiynalsin, qiynalsin. Maydondan chiqarib yuboramiz. Ketdik. Ketdik, ikkinchi qo'shiq. Yo'q, quloqni yoqmaydi. Olib turaymi? Muzga bormi? Jib tur, muzga bormi? Ha. Bo'ldi, jib tur. Muzga bormisa, ha deydi. Ikkinchi qo'shiq ketdi. Sizlar yordam bermanglar. Bir qiynalsin. Hop, qaramay tur. Har kun haron, dardi bedavom, yor omon omon, sog'inaman. Hey. Qara. Aka tursin-a pasmi? Ha, aka tursin. Ayol kishi. Ayol kishi. Chiroyli ayol. Ha. Yosh. Aha, Muniz. Rayhon. Bo'y balanmi? Gulsanam. Bo'y 1.86. Qabul. Yaxshi, yaxshi. Yo, yaxshi lekin mana shu ayol xonandalar bitta-bitta sanab chiqsa, orasi bittasi to'g'ri kelib qoladi o'zi. Ha, qo'y. Lekin mana unga Muniz deganiga hayron qoldim. Ha. Lekin ayniqsa qo'shiq. Jib turib. Qilib qoldimi? Ketdi. Voy! Farruh Komilov. Ha, bo'ldi. Bitta qilig'ini qilsam bo'ldi-yu. Yo, unaqa demaysiz, qara. O'g'il bola. O'g'il bola. O'g'il bola. Ozg'in. Ozg'in. Adasi ham shunachi. Adasi ham shunaqa. O'zbekistonlik emasmi? Cho'tli. O'zbekistondanmi? Ozg'in qiltirig'mi? Mashhurmi? Voy, kim ekan u mashhur? Mana qara, mana bunaqa aytadi. Aslidimmi? Aslbek? Mani qo'shnim. Yoshmi? Yoshmi? Qo'shnim. Qo'shnilari. Mani qo'shnim. Mani Sengimi? Qo'shnim, qo'shnim. Qo'shningizmi? Mana sizning xatolingizni bilmayman-ku. Hozir mana qara, bitta qiluvni topladi mana. Men O'zbekistondanman, mani qo'shnim. Qo'shningiz? Voy, men O'zbekistondanman. Nargiz, buzuq vori. To'xtab tur, to'xtab tur, topolmayman. Qara. Qana qo'shiq bu? Qo'shig'ining nomimi bu? Mana. O'ynab aytadigan erkakmi? Voy. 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 O'sha ashulada bir bo'lib qoldi shunaqa. Men bir o'sha ashulada o'z o'ynamaydi. Shunaqa, shunaqa o'ynab aytadim. O'ynamaydi o'zi. Qaray, o'ynamaydi. Ashula bor, ashula bor. Sen, sen bar bur. Yorqin xo'jam. Muqaddassan, muqaddassan, ayol. Adasi, adasi. Ayol? Ha, sen, sen bar bur muqaddassan. Ya, muqaddassan. Sen baribir muqaddassan ayol deyapsan. Ravshan Komil bu o'g'li Farruh. Farruhga salom. Aka. Qati zo'ravatdi. Dirjot aka. Topganingga xursand bo'ldim. Mana. Aka bo'ldi. Mana. Keyingisi. Shu davlatda yashaydim bu qiz. Ha? O'zbekistonda yashaydim bu qiz. Gadi mashullar. Nega jim o'tiribsizlar? Hozir. Namun urush qolsan jibdan. Bir ikkita tepingni arg'iz bor. Tashib oldi, lekin yana keyingisi. Sizni qo'shdingiz. Men sizni qat turishingiz qatdan bilaman dedim. Sevgi urdi, oh sevgi urdi. Yurak urdi, jigardan urdi. Bu bilmaganlarga. Sevgi urdi, sevgi urdi. Ayol. Bo'y baland. Sevgan yigiti urgan. O'zbekistondan emas. Boshiga jinnilar qanga narsalar qo'yib chiqadi. Sochi jingalak katta. O'zbekmi? So'ri. Sevaraman Nazarxon. So'ri. To'pli, to'pli, to'pli. Do'ppi ham kiyib oladimi? Nargiz? Yo'q. Voy, o'lay, kanizami? G'ish, qo'sa qo'ya, hamma narsa bor.
Kanizanızı o'xshatdinglar lekin. Rahmat. Hech o'xshatganimiz yo'q. Prosta boshimizga narsa qo'ydik, bo'ldi. O'zbekdan, O'zbekistondan emas, chet eldan. Ayol, erkak? Rossiya. Michael Jackson? Nima? O'zi ham hali bilmaydi. Rossiyada. O'lganmi? Rossiya. Rossiya. Tushunmadim. Sen o'xshat biror narsa qil. Bo'tdan emas. O'zbekistonlik emas. Chet eldan. Rossiya? Rossiyadan? Ayol. Alla Pugachova? Yo'q. Kristina Arbakayte? Yaxshi. O'zimiz ham bilmaymiz. Jasmin? Alsu? Qatar yarash. Sen de cinni kıvarsan? Yok. Yok müzika, bor yok hali. Tamamen değil. Rasyalik icatkar. Topu doğru, sen de cinni kıvarsan dedi. Rasyalik icatkar, Jasmin dedi. O şapi. Çıralı karşıya çalık koyamız. İştirakçılarımız yeri Ahmet. Ya kim kıvarlı bu oldu? Hey, hurmatli aziz teletomoshabin, xo'rsinishdan boshqa hech narsa kelmaydi hozir qo'limizdan. Vaqt oliy hakam, nima deymiz endi? Bizdan keyin ham ko'ngil ochar, yaxshi, zo'r, sili uchun sevimli bo'lgan sevimli kanalida ajoyib bir-biridan bir dahshat bo'lgan ko'rsatuvni kutyapti, to'g'rimi? Ha, shunday. Nima derdik? Bayram hammamizga muborak bo'lsin. Bayram shukuhi bir yil davomida sizlarni tark etmasin. Lekin bilamanki biz o'zbek xalqimiz va albatta biz uchun har bir kun bayramdir. Bayram barchamizga muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ko'rishguncha. Kayfiyatingizni ko'tarishdir bu oliy maqsad. Bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansin asab. Biz bilan zoyi ketmaydi ishoning har soniya. Hamma dardingizga davo kulgu terapiya. Biz faqat kuldiramiz. Tashvishni so'ndiramiz. Yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz. Borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz.